Ko'pchilik aka-ukalarimiz masjidlarga kelib ma'ruza eshitamiz. Ehtimol ilm ham o'qiymiz. Ko'p narsadan xabarimiz bor. Lekin o'g'illarimizni, qizlarimizni uylayotganda ana shu isrof, ana shu zakis, ana shu bir xoy-havas, orzu-havas, riyo degan narsaga berilib ketayotganini ko'ramiz. Bilaylikki, bizni o'qiyotgan, eshitgan narsamiz bizga yuqmabdi. Tushunarlimi? Umrida bir marta bo'ladigan to'g'ri gunoh ma'siyatga to'ldirasanmi? Bu yangi qurilayotgan oilani kemaga o'xshasa suvga tushirayotganda uni teshib tushirasanmi buni? Bekarga buzilib ketmayapti oilalar bir qisqa muddat ichida. 1 yil, 6 oy, 7 oyda uzilib ketyapti. Bu nikoh buzilyapti. Nimaga sabab? Boshida xato ketilgan. Halol topganingiz bir ish, endi uni halolga sarflashingiz ikkinchi ish. Shuning uchun xayrli xayrga sarflayapmiz qo'limizni. İnsanın qo'lidagi mol davlat, bu tijorat qilib topdimi, kasb qilib, mehnat qilib, peshona teri qilib topdimi, hunari bilan, bu Alloh taolo unga bergan Allohning moli. Sizning qo'lingizda vaqtincha turgan Allohning moli. Sizdagi sog'lik ham Alloh bergan sog'lik, sizdagi umr ham Alloh bergan umr. Bu bari vaqtinchaga berilgan. Alloh aytadi: "Va anfiqu min malillahi allazi ataakum." Alloh sizlarga bergan molidan infoq qilinglar. Kimning moli bu? Allohning moli. Va anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fi. U zot sizlarni xalifa qilib qo'ygan narsalarni, ya'ni vaqtincha qo'lingizga berilgan bir kun ertaga yoki indinga sizlar xolasanglar ham, xolamasanglar ham boshqalarning qo'liga o'tib ketadigan vaqtincha turgan mol davlatdan Alloh rozi bo'ladigan joyga infoq qilinglar. Qaranglar. Allazina yu'minuna bil g'oyb va yuqimuna solata va mimma razaqnahum yunfiqun. Qarang. Hidoyat egalari kim? Bu shunday odamlarki, Qur'on ularga yo'l ko'rsatadi. Endi hidoyat egalari kim desa, namoz o'qiydi, infoq ihson qiladi. G'aybga ishonadi undan. Infoq qilish degani faqat pulni tushunmaylik. Mana muallimlar haqida dars qilganimizda aytdik. Alloh taolo senga birodar nimani berdi? Nima bilan rizqlantirdi desa, ilm berdi senga. Endi shu ilmingni Alloh yo'lida sarf qilsang, senga berilgan rizqdan infoq qilgan bo'lasan. Xuddi shunga o'xshagandek, kasb, hunar egalari, ustalar o'zingizlarning hunaringizdan, qilayotgan ishlardan infoq qilsanglar, Alloh taolo bergan narsadan infoq qilgan bo'lasizlar. Va mana shu hunaringizga hunar qo'shilar. Inson pul deydi. Pul nima edi bu? Alloh taolo bergan vaqtincha narsasi ekan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan mana hadis sahih Muslimda Yaqul ibn Adam mali mali va halaka ya ibn Adam min malika illa ma akalta fa afnayta aw labista fa ablayta aw tasaddaqta fa amzayta. Odam bolasi molim molim deydi. Ey odam bolasi, senga seni molingdan yeb yo'q qilganing, kiyib eskirtirganing va sadaqa qilib o'tkazganingdan ortiq nima bor? To'g'ri-da, yeganimiz ketdi, kiyganimiz eskidi, infoq qilganimiz o'tdi. Bundan ortiq nima bizniki bu molda? Aqlanda puldor bo'lsin, boy bo'lsin, bir juma oyoq kiyim kiyadi, bitta do'ppi kiyadi, bir chinor ovqatga xonda to'yadi, oshishi esa kasal bo'ladi, ikki qavat patinkani ustidan patinkani kiya olmaydi. Qarab tursangiz, ko'chada yurishi bir xillar. Siz ham shu bir chinor lavmonga to'yadi qoningiz, bu ham. Qolganiga javob beradi faqat. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar. Videoyimiz tez chiqish uchun videoyimizga like tugmachasini bosing. Albatta obuna bo'lishni unutmang.